Assalamu aleyküm bütün dünyadaki Uygurlarım. Ben sizlerge güzel deniz manzarasida Uygurumning kızları degan she'rni o'qitmoqchi. Vatanimning gullari, yurtimizning nurlari, bir-biridan aqlliq Uygurumning qizlari. Gulji qizlari pokiz, ishchan uchuq so'zlari, Qashqar qizlari go'zal, chumbal ichida yuzlari. Xotan qizlari taqvo, itoatchan, ko'plari otishliqning ko'zi to'q, mard erkakdek qizlari. Quchoq qizlari uchar, qo'nsa bir shoxqa qo'nar, ko'ngli uchuq, o'zi sho'x, Urumchining qizlari. Tili yumshoq, dili yumshoq, Turponniki qizlari, ko'ngli boy, o'zi boy, Qaramayning qizlari. Eg'ir besik, yuzi tuvan, Aqsu'ninki qizlari, madaniyatlik ilg'or, Ko'rlininki qizlari. Her milletning xuyi bor, Cho'chakninki qizlari, ro'yi kuchlik, tini kuchlik, Oltoyninki qizlari. Bir-biridan qimmatlik, hamma yurtning qizlari, bir-biridan o'rgansa, mukammal bo'lar xuylari. Bir-biriga yetar. Boshqaning yo'q kereki, Uyg'ur deb yashar, yotdim yaxshi o'liki. Qizlar qadiriga yet, Uyg'urning erkakları, yot millatning qizi edim, artıq Uyg'ur qizlari. U o'zining millati, bilar Uyg'ur qimmati, avloding musab Uyg'ur, bular Uyg'ur millati. Qizlar qadiriga yet, Uyg'urning erkakları, yot millatning qizi edim, artıq Uyg'ur qizlari. Bütün dünyadaki Uyg'ur qizlariga bag'ishlayman. Hem özümninki 4 kız evladıga, hem bütün dünyadaki analarga, bütün kızlarga salam olsun deyman. Assalamu aleyküm.